Порш панамер, а кем бы коленом, что за манер, танцует макарена, от твоего вида внутри все кипит, а что будет, если поцеловать? Эй! Barchaga assalomu alaykum do'stlar, siz YouTube olamida Sanjar Time kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugungi video roligimizda siz o'zimizni o'zbek hozirgi kunda yulduzlar cho'qqisiga aynan ruski temada, ruski versiyada hozir umuman ruslar sevib, hurmat qilib, umuman chiqqanki qo'shig'ini trendga chiqarayotgan bizning qahramonimiz Gafurni biografiyasini albatta talablarga binoan ko'pchilik so'radi. Necha yosh, qayerda, aynan qayerda tug'ilgan va qanday bu mashhurlikka erishgan degan savollarga ushbu bugungi biografiyamizda siz javob olasiz. Albatta tayyor bo'lsangiz, qani unda biz boshladik. Aytgancha do'stlar, Sanjar Time kanalida hozirda rozgirish ketmoqda. Ushbu rozgirishimizda 68 ta o'rnimiz bor. Bundan 4 tasi mashina, 19 tasi telefon va 45 tasi konvert ichida 5000 rubldan pullar. Mashinalarga keladigan bo'lsa, Kia Sportage, Volkswagen Passat SS, Volkswagen Polo va Nissan Primera. Telefonlarimiz Samsung Galaxy A10 telefonlari va albatta konvert ichida 5000 rubldan pullar. Rozgirish shartlari juda ham oson. Ushbu ko'rib turgan Sberbank kartangizga 1000 rubl tashlaysiz va ko'rib turgan WhatsApp nomeringizga aloqaga chiqasiz, screenshot qilib tashlaysiz va o'zingiz xohlagan biletni olishingiz mumkin. Shoshiling do'stlar, o'z omadingizni sinab ko'ring. Abdug'ofur Isaxanov 1998 yil 14-mart sanasida Toshkentda tavallud topgan. U yoshligidanoq san'atga juda ham qiziqqan. 3 yoshida amakisi unga Michael Jacksonning musiqiy kassetasini olib keladi va shu paytdan boshlab Michael Jacksonning ashaddiy muxlisiga aylanadi. Yoshligida u teatrda, korporativ o'tirishlarda raqs ijro etib ishlagan, ammo qo'shiq aytmagan. Bir intervyusida Gafur hatto to'ylarda qo'shiq aytishini to'xtatishi uchun unga pul taklif qilishganliklarini ham tan olgan. Lekin bu Gafurning irodasini sindirmadi. Bir yil mobaynida qo'shiqchilikning eng nozik tomonlarini o'rganishga harakat qiladi. Mashhur ijodkorlarni tinglab, ularning ovoz berish uslubini takrorlashga harakat qiladi. Lekin aktyorlik karyerasi juda muvaffaqiyatli bo'ladi. 12 yoshida Soy qo'shig'i nomli o'zbekkina filmida bosh rolni ijro etadi. Vozrojdeniye iz pepla nomli rus tilidagi filmidagi ishtiroki uning karyerasidagi ulkan yutuq desak adashmagan bo'lamiz. Ushbu film 2019 yilning oktyabr oyida Moskva shahrida o'zbek kinosi haftaligida namoyish etiladi. Keyinchalik Kanada namoyish etilgandan so'ng Oscar nomzodi qilib ko'rsatiladi. Filmni suratga olish jarayonida Gafur dublyor hamda kaskadyorlar yordamidan voz kechadi. Gafurning san'atga qiziqishiga qaramay, ota-onasi uning qo'shiqchi bo'lishiga qarshi bo'lishgan. Aynan shu sabab Gafur 3 yil davomida kollejda tish shifokori yo'nalishida o'qiydi. O'qishning birinchi bosqichida Gafur birinchi qo'shig'ini yozib, ota-onasiga ko'rsatadi. Shundan so'ng yaqinlarining fikri o'zgaradi. Dadasi unga barcha kerakli jihozlarga ega bo'lgan studiya sovg'a qiladi. Keyinchalik Gafur ko'plab coverlar yozishni boshlaydi va ularni ijtimoiy tarmoqlarga joylaydi. Yosh ijodkor Elman Zeynalovning hamda Androning ijodini kuzatib boradi. Hatto Androning Ognevaya Lady qo'shig'ini yoqib qolganligi sabab uni sotib olishni ham rejalashtiradi. Ammo Andro bu taklifni rad etadi. Gafur qo'shiq tanlovida ishtirok etish uchun Moskvaga kelganida Andro uni uyiga taklif qiladi. Shu yerda bo'lajak yulduz Johnny Elman va Rava musiqa yorlig'ining boshqa ijodkorlari bilan tanishadi. Gafurning Xitra Zmiya qo'shig'i chiqqanidan so'ng uni Ravaga taklif qilishadi va u yerda u o'z ijodini davom ettiradi. 2019 yilning dekabr oyida Luna qo'shig'i va unga olingan klip namoyish etiladi. Qisqa vaqt ichida deyarli 500,000 prosmotr yig'adi. Yaqindagina barcha internet tarmoqlarida chiqqan Lollipop qo'shig'i ham millionlab muxlislarga ega bo'ldi. Bundan tashqari Gafurning Xitra Zmiya hamda Tini Maya qo'shiqlari ham hit darajalariga ko'tarilgan. Gafur Isaxanovga omad tilab,
uning ijodini kuzatishda davom etamiz. Mana do'stlar, ko'rganingizdek, Gafurning biografiyasi. Albatta, bu narsa sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, albatta sizni qiziqtirgan savollaringizga javob olgan bo'lsangiz, sizdan kichkinagina laykchani kutib qolamiz. Albatta, kanalimizga podpisatsiya qilmagan bo'lsangiz, podpisatsiya qilib olasiz. Albatta, qo'ng'iroqcha tugmachasini ham bosib qo'ying. Agarda sizni yana qandaydir yulduzlar, ya'ni kino aktyorlar yoki qo'shiqchilar yoki umuman anavi dizayn mana qivizichilar kimki sizga interes qilsa, ya'ni siz qiziqsangiz, kim qayerda tug'ilgan, qachon tug'ilgan, albatta bu oddigina sizni qiziqtirgan biografiya savollari bo'ladi. Shuni shunday yozasiz, ya'ni kim sizga qiziq. Albatta, men sizga ushbu qiziqtirgan insoningizni biografiyasini to'liq ma'lumotlarini qisqacha qilib chiqarib beraman do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Kamina Sanjar bo'ldi. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha do'stlar, xayr, sog' bo'ling.